Assalomu alaykum, qadrli obunachilarimiz, hammaga xayrli kech, salomatmisizlar? Toshkent avtovokzalimizdan jonli efirlarimizni boshladik, azizlar. Jonli efirlarimiz xalqaro yo'nalishlarimiz bo'yicha bo'lib o'tmoqda. Agarda sizga ham ishonchli avtobus reyslarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, hoziroq savollaringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Toshkent avtovokzalimizning manzili Toshkent shahri, Chilonzor tumani, Bunyodkor shoh ko'chasi, 7-uyda joylashgan Toshkent avtovokzal binosi, azizlar. Bu yerdan siz viloyatlarimiz bo'yicha hamda xalqaro yo'nalishlarimiz bo'yicha avtobus xizmatlarimizdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Savollar bo'lsa, yozinglar, kimda qanday savollar bor. Xalqaro yo'nalishlarimizdan Toshkent avtovokzalimizdan Qozog'iston, Qirg'iziston hamda Tojikiston Respublikasiga reyslarimiz yo'lga qo'yilgan. Rossiya Federatsiyasiga ham reyslarimiz bor. Rossiya Federatsiyasining 20dan ortiq shaharlariga avtobus qatnovlarimiz yo'lga qo'yilgan. Agarda sizga ham ishonchli avtobus reyslarimiz kerak bo'lgan bo'lsa, hamyonbop zamonaviy avtobus reyslari.